Bugünlerim sağma bela. Damas avtomobili, yili 96 yil ekan do'stlar. Mana shuni. Yadnay kirishga. Damas Deluxe 2020 yili. Oq rangli. O'z oxirgi tush berayotgan narxingiz qancha deysiz? Qancha bo'lsa beraverasiz shu tush? 20. 20 naqd bo'lsa beraverasiz. Telefon nomeringiz nechchi ekan? 97-li. 97-li? 310. 310. 4408. 4408. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Namaz do'stlar, yil 2000. 2000-chi yil. Balonlar. O'rtacha holatda turibdi. Qancha ekan? 2000 mi? Jihol polikrizlar bor. Probekt qanchada? 93 mi? YouTube'ga çıkarıyorsun ha? YouTube'ga. Bunu mu çıkarıyorsun? Bunu da çıkarıyorsun. Bu da hiç bunu yaptık ya. 30 milyon tako. 93 mi yazarken uzergen mi diyeyim bu? Yani 99'un çiğli maşını alsakken. 99 mi 2 miyim? 2 oyam. 2 oyam. Akırı mı 99? Ha. Yakılgı mı tane? Yakılgı prapan. Prapan? Ha, tolası. Prapan koyulgen. Aylantır kustağız dostum. Ha, o ne? Ne var ne çıkıyor ya? Az. Bugün kustamız dostlar. Ana salonda orka tamamlara. Damaz ne için? 2000. 2000? Ha. Ne için biraz? 30 lira. 30 kâma var ha? Kâma var. Variant gibi biraz mı? Yok. Yok. Faqat naqdga. Barterga bor yo, variantga yo'q. Barter bor. Qarni mashinasi qarshimi? Sharsa biz. Sharsa bizda. Sharsa kitob mashinasi ekan do'stlar. Telefon nomeringiz necha edi? 91. 91 li. 951. 951. 71. 71. 87. 87. 97 lik. Yana ikkinchi nomerim. 97 li. 388. 388. 08 80. 08 80. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. Bog'larim sog'mi bilan? Damas avtomobili yili 96 yil ekan do'stlar. Mana shuni. Yadnay kirishga. Rangi qanday edi? Siyoh rang deyiladimi? Baqlajon. Baqlajon. Metan. Baqlajon. Yoqilg'i metan ha? Metan. Zad mas karobka motor 200%. Karobek so'rashni hojati yo'q. Karobek 3 kurk. 3 kurk yurgan. Ha, yotgan mashin. Otilar. Parti afshipka. Suyan ochildi. Qanday? Ochilishda ozgina muammocha bor, ha? Qolsa bo'ladi. 25 bilan ardam kiradi. 25 bilan 3 kiradi. Alo, zavod qurapanda deylar? Ha? Yoqilib qurapanda? Metan, metan. Metan qo'y. Seni kira olyapman. Mashin toza, aka. Qo'noq qo'ydilar. Toza. Mana mana chiragan joylari yo'q. Haki. Mana. Metan qo'yilgan. Metan. Zadmas karobka motor zo'r hamma joyi. Nomeringizni berasan deydi, ha? Siz nomeringizni olamaydi. Bo'lishi. Mana shu ishlaydi ko'ram. Qancha deyapsiz aka? 25. 25, buni biz beramiz. Sizga zanglangan joylar bor. Vikipga anonim. Sochni sotilibdi, ha? 25 kami bor. Ha, yana 3 kami. Barter bor. Barter ham bor, 25 kami o'tib kiraman. 25 tane mutlu bir Allah ya. Ha, uç bir hemen. Pul gerek. Sıraşın iyi satılar dostum. Balonlar mı? Yani normal. Ya, ortaça. Balonlar ortaça hala tutturup tuttu yani. Mette çiğ hal polik salon kılınırdı. Oyuncaylar bittim. Yürüdü maşını. Karabkeller ama çok zor motorlar. Şimdi arka götürmüş gibi. Hani bu kurşu tamamen. Kim ne maşın? Ne, minne, minne. Telefon numarı neçidir? Ne, minne, minne. 99 0.46 0.46 0.911 0.911 Dostlar sırasını satılırken bemalol telefon kılıp savdolaşib olsanız bo'ladi 25 tane kami bor. İkinci nomer mi? 90 428 428 0.911 0.911 sırasını satılır dostlar. Mana arkada. Şartımız qayda yaptılar.
96 yıl Damaz avtomobili dostlar. Ko'plar yili eskiroq mashinadan ham ko'rsating deganicha mana Damaz dostlar. Yili eskiroq, ham arzonroq. Tak. Folik bo'lgan chexol, folik dizellari bor. Probek ko'rsam yo ko'rsmaydi menga. Necha qancha yurgan? 38. 38 mi? Aniq. Endi. O'zgarib ketgan-da bu endi. O'zgarib ketgan. Yili mandan katta ekan-da mashina. Tak. Yoqilg'i metan dedingiz, ha? Yoqilg'i metan ekan do'stlar. Qarimaydi. Qayerdagi mashinasi? Shaxsabizmi? Bozor. Bozordagi. Bozordagi mashinasi do'stlar. Bir ko'rsatamiz, balolar. Eski, ancha eski qopdi balolar do'stlar. Xo'p, maydalashmaymiz, narxini so'raymiz birdan. Qancha deyapsiz aka buni? 26. 26. Variantga berasiz, ekipga barter. Variant bom, ekipga barter. Kelsasiz farqi. Farqi yo'q-a? Shularni yozasizmi? Просто variantga bom yo'qmi, barter qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, telefon qilishadi-da. O'z oxirgi tush berayotgan narxingiz qancha deysiz? Qancha bo'lsa beraverasiz shu turish. 20. 20 narx bo'lsa beraverasiz. Telefon nomeringiz nechida? 97. 97 lik. 380. 380. 24. 24. 44. 44. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin bo'lsa. 2007 Damaz avtomobili bo'lsa. Qaymoq rangli. Chexol polik rezillar bor. Probekti 266 ming. Metan dediz ha yoqilgan. Propan. Yoqilgan propan ekan do'stlar. Orqa tomonlar. Краска родной. Краска родной. Qurilgan joylar yo'q. Normalni haydalgan. Qayerd mashinasidagi? Dehqonobod. Dehqonobod mashinasi. Uzoqdan ko'rinishi. Qarshi bozoridan. Qancha deyapsiz aka? 5.5. 5.5? Kamimiz. Kami bor. Kami bor aka. Bozor qancha qilyapti? Bozor hozir bittasi 40 ketdi. 40 ga bermadingiz. Bermadim. Balantroq ga berasiz, 45 latroq bo'lsa berasiz. Naqd beraman. 5 la bo'lsa beramiz. Bo'lsa berasan. 5 la. Telefon nomeringiz nechida? 93 lik. 93 lik. 071. 071. 44 64. 44 64. Variant qach? Ekipga barter. Variant. Variant yo'q. Faqat naqd. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin do'stlar. Damas Deluxe 2020 yili. Oq rangli. Eski raqam. Bo'lar edi. Eski farqi. Bor. Hozir. Probekt 8000. Salon qismidan do'stlar. Benzinda mi aka hali? Hali ham benzinda yuribdi. Mana yangi Damaz do'stlar. To'rtala balon ham yangi. Hali yangi tepdi unaqa kraska degan narsalar begona aka. Qancha deyapsiz aka? 82. 82. Kami bor. Variantga berasizmi? Ekipga barter. 1-2 hafta kutishgach ozroq yetmas. Nalikchi naqdga tushib berasiz aka. Telefon nomeringiz nechi ekan? 458 60 61. 458 60 61. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2016 Damaz Deluxe brendi Ravon. Holatdan ko'zingiz
telefon qo'yilgan. Polikrizlar bu, probekti 81 ming. Barlari, tarbedalar. Yoqilg'i metanagan. Polik bu. Super yoqilg'i metanda ekan do'stlar. Hozir kraskasini so'raymiz. Kraska qanday edagi? Toza. Hamma joy toza. Qayerda mashinasiz? Qarshiniki. Qarshi shahar. Qancha deyapsiz aga? 72 deyapman. 72. Kami bor? Bor kam. Variantga berasizmi? Vikipga varter? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz necha ekan? 97lik. 97lik? 310. 310. 4408. 44 08. Bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin.